obunachilar, obunachilar, assalomu alaykum. Ahli YouTube hammalarni juma ayyomingizlar bilan. Sizlar uchun mana 6 sotli yer, 7 ta xonasi bilan zo'r manzilda joylashgan ekan 26-chi xonadon. Hozir bir chekkadan sizlarga narxini ham, adresini ham, xonalarni ham ko'rsatib chiqaman. Zo'r joyda joylashgan. Mana ko'chani ko'rib qo'yinglar birinchi. Qo'ni qo'shilar zo'r. Mana shu xonadon. Yuringchi, bir chekkadan ko'rsataman, oxirigacha ko'ringlar. Prima pastda egasi, nomeri kanalimizda bilasizlar, o'rtakashlar yo'q, maklerlar yo'q. Prima egasi bilan gaplashib, bemalol savdolashib, kelishib olsanglar bo'ladi. Ko'p savollaringiz bo'ladi. Cheriz bank berarmikanlar, yo'q, bo'lib-bo'lib berarmikanlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar, bemalol savdolashaverasizlar. Glavniysi pastdagi nomer egasiniki, o'rtakashniki, makleriniki emas. Tepadagi nomerlar bizaniki, O'zbek uylar jamoasiniki. Bemalol sizlar uylarni barakasini qochirmay sotmoqchi bo'lsanglar, tez tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Videolarimizni tarqalishiga yordam qilib, Telegram orqali tarqatib qo'yinglar yaqinlaringizga. Mana shu xonadon fasadni ko'ringlar. Oldini o'zi bir 25 metrdan oshiq, bir 20 metr bor. Yuringchi. Shunaqa foizli xonadon ekan. Mana qaranglar, bismillahirrohmanirrohim. To'g'rida 6 xona, 2 etaj. Pastda ham kuxna, sanuzel xonasi, bitta xonasi bor. 4 burchak xonadon ekan. Chiroyli kirib, bemalol olib bir 3 ta 4 ta xonadon qivorsanglar ham bo'ladi. Narxi ancha arzon ekan. Uy joylarimdan pashti yerni hisobiga berib yuboryaptilar. Bir ko'rasizlar. To'g'rida bitta xonasi bor. Pastda ikkinchi xona. Hop bir chekkadan ko'rsatamiz. Obshi 6 ta xonasi. Qani operator bir ko'rsatingchi. Mana bu 4 metrga 7 metrlik uzungina xonasi bor. Gaz, svet, suv hamma narsasi hujjatlarigacha joyida. Obshi 6 ta xona. Qatta bu joylashgan desanglar, Toshkent viloyati Zangiota rayonida joylashgan. Shundoq ipodrom postidan o'tganingizda 1-1,5 km kirganda Fayzli mahallasi. Kiringchi mana zal. Uy joylari bilan yer hisobida berib yuboryaptilar. Oxirigacha ko'ringlar, gaplashinglar, takliflaringiz bo'lsa beringlar. Ipodrom bozor, Solnichniy bozor, hamma yo yaqin lokatsiyadagi joy. Katta ko'chadan 150 metr kirasiz. Bu yoq uyimiz. Yuringchi operator. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yoqda 3 ta xonasi, pastdagi bilan 4 ta xonasi bor ekan. Mana bu yoqda endi bir bu yerda ham katta bir spalni detskiy qo'yib olsanglar bo'ladi. 3 metrga 5 metrlik xonasi. Bu yoqda koridor. Kalidordan ikkinchi etajga chiqasizlar. Tez gaplashib olib qolinglar. Bu yoqda zalga tushadigan joy boyiga zal. Bu yoqda mana ikkinchi etajga chiqadigan joy. Zo'r ekan, shinamgina. Narxiga arziydimi desangiz, arziydi narxi. 6 sotli joy. Botlarni ham 1 sotliga 15 mingga chiqib bo'lgan. Mana kattagina 4,5 metrga bir 5,5 metrli xonasi bor. Bu yoqda mana kattalar uchun spalni xona. 3 metrga 5,5 metrlik spalni xonasi. Remontlari yaxshi. Olib qolinglar, kelib qolinglar. Narxini ham aytaman. Ozgina ko'ringchi. Kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. U boshlik narxiga qaramanglar sizlar bizani video. Telefon qilib so'ranglar har doim. Mana bu yoqda addirni bir kattagina spalni qilib olsanglar bo'ladi. Bizani kanalimizda bilinglar, o'rtakash yo'q, makler yo'q, bemalol telefon qilib savdolashsanglar bo'ladi. Toshkent viloyati, Zangiota rayon, shundani Solnichniyni ko'prigidan tushib kelganda 1 km, katta ko'chadan kirganda 150 metr. Narxini aytaman, ozgina kutinglar, narxini aytaman. Rahmat. Birinchi operator. Mana mana bu yoqda tovuqxonalar qilishga, yana bir uy joylar qurishga mana sharoitlar bor. Uy joylar ko'rvasin, paltara oblisovichniy g'ishlar bilan qurdirgan ekanlar. Bu yoqlar ham pishgan g'ishmi dedi hammasi? Bu yoqlar pishgan g'ishmi? Bu yoqlar xom g'ish ekan. Bu yoqda bir katta xonasi bor. Odam bor ekan, o'shanga bir chiroyli qilib. Bu yoqda oshxonasi mana. Narxini ham aytaman, ozgina qoldi, kutinglar. İki de sanuzel xonası bor ekan, vanna xonası bor ekan.
Yer hisobida berib yuboribdilar. Olib qolinglar. Bemalol telefon qilib savdolashib gaplashsanglar bo'ladi. Startivi narxi bu endi joyi 6 sotti 7 ta xonasi bilan 100 ming so'rayaptilar. Uyog'ini bir telefonlashib gaplashinglar. Balki ani bo'lib-bo'libki, balkim Cheriz bankka uyog'ini o'zingizlar maslahat qilib olasiz. Lekin joy arziydi. Nimaki bu joylarni ham 1 sotiga o'sha 15 mingga chiqdi. Shunga qarab pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xizmatlar bo'lsa tepadagi nomerga aloqaga chiqinglar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, obunachilar sog' bo'linglar.